Assalomu alaykum yurtdoshlar. Siz bizni ajoyib radio to'lqinlarimizga hamrohsiz. Radio to'lqinlarimiz esa X Factor loyihasi tobora avj olayotganligini guvohi bo'lib borishingiz mumkin. O'zimizdan qiziqarli bo'lgan loyiha amalga oshirilyapti. Bunda juda ham ko'plab ijodkorlar o'ylaymanki o'z o'rinlarini topishyapti. Va biz mana shu ko'rik tanlovda nevidiyan guruhiga ham omad tilaymiz. Guruhimizning birinchi tarkibi juda ham katta edi. 5 kishidan iborat edik. Bora-bora 2 kishi qoldi. Tele radio boshlovchi sifatida ham kaminani oldi. Yo'q, radio boshlovchi bo'lib ishlamaganman, lekin hali ham ijodiy muhitdamiz, madaniyat markazida bolalarga dars beramiz. San'at sohasida bolalarga dars berishdan tashqari aloqa kompaniyasida operator bo'lib ham ishlayman. Wow. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsizlar. Rahmat. Birinchidan, formaga gap yo'q. Rahmat. Zo'r. Eshitamiz. Qoralay, qos qoralay, tuynogingdan moralay. Wow. Qoralay, qos qoralay, tuynogingdan moralay. Sen yallo aytganingda ohangingga yo'rg'alay. Sen yallo aytganingda ohangingga yo'rg'alay. Sen qora ko'zim aldama, aldama qora tosh aldama. Sen qora ko'zim aldama, aldama qora tosh aldama. Sen qora ko'zim aldama, aldama qora tosh aldama. Sen qora ko'zim aldama. Hay bola bola yo yo hamdan bola yo yo. Hay bola bola yo yo hamdan bola yo yo. Hay bola bola yo yo hamdan bola yo yo. Hay bola bola yo yo hamdan bola yo yo. Kulkulama changinam kulkulama. Ahe. Kulkulama changinam kulkulama. Kulkulama changinam kulkulama. Kulkulama changinam. Romalım uçu saçı kılpılama. Kılpılama. Kesey nervoz amaçı kılpılama. Romalım uçu saçı kılpılama. Dost kesey nervoz amaçı kılpılama. Çanta sandı bu yiğe kılpılama. Doğday bulgen ben şundan aşı kılpılama. Çanta sandı bu yiğe kılpılama. Doğday bulgen ben şundan aşı kılpılama. Kılpılama canginam kılpılama. Kılpılama canginam kılpılama. Kılpılama canginam kılpılama. Kılpılama canginam kılpılama. Xo'sh, Meridian qilpillatdinglar hamma yoni. Eng asosiysi Ravshan akam, raza. Maza qil. 5 kun rahmat ustoz. Kutib o'tdim, shunaqa bir kutilmagan bir milliy popurilar bo'lar ekan deb. Siz ismingiz kimdi? Baxtiyor. Baxtiyor azgina shtatanga xotaydi, uni go'lsta azgina talaffuz ili azgina yetishmayapti-da. Atak men aytmoqchimanki, juda ham shirali boshladingiz. Usmonjon a? Qodirbek. Juda ham sizga o'xshar ekan. O'shani ke sizga o'xshatdik, lekin Qodirbek, sog' bo'lsinlar. Rahmat. Lekin rosa shirali tam bilmadim. Menga yoqdi. Aranjirovka yo'nalish, ijro, holat, kiyim. Sizni azgina endi xudo xolasi keyingi etapda harakat qilali yordam berishingizga. Rahmat.
şirası koşuğunu hani folklor yönelişteki az yine yetişim yaptı de. Ben şahsi fikirim. Lekin ben çözüp oturmayayım ben. Ha diyeyim ben. Ha. Rahmat. Rahmat sınız. Lola. Bence yoktu. Это было живо, это было интересно. Мне понравилось, как вы выглядите. Вы попытались еще вместе синхронно даже станцевать. Вы подарили нам хорошее настроение. Спасибо огромное. Спасибо. Рахмат. Менге ям яқты, жуда ям чирайли ижро бўлди. Манам ха дейман. Рахмат, Ясмин. Рахмат. Рахмат. Хўш, Қодирбек Бахтиёр, очиғини айтаман, бу таркибни Қодирбек тортиб юрибди ҳозир. Да, райм. Акцент бор сизда. Лекин знаю. Акцентингиз бор. Мен бунга умуман ёпишиётганим йўқ. Nima deyman? O'ylaymanki, keyingi bosqichlarda bu xatolar tuzatiladi. Agarda tuzatilmasa, u yerda mana boshqacha qilib aytganda, mashg'ulotlar lagerida bo'rilar bor. Ulardan o'tish oson emas. Eng qiyini oldinda turibdi. Shuning uchun bu kamchiliklarni to'g'rilaysizlarga umiddaman, lekin mana bugun ha deyman sizlarga. Rahmat. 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 Kamchilikni to'g'rilaymiz. Yigitlar, sizlarda 4 ha 100% natija bilan mashg'ulotlar lagerida uchrashamiz. Rahmat. Sog' bo'ling. X Factorga xush kelibsizlar. Rahmat. Juda ham hayajonli. Rahmat. Oyoqlarim uddaladik. Oyoqlarim nega omad? Traf qoldi borib.